jamiki shon shavkat va ulug'vorlik, kuch quvvat va shon sharaf, saltanat va amru farmon, samoviylik va farog'at, marhamat va qudrat manbai bo'lmish sen Allohimga hamdu sanolar bo'lgay. Sen kimni istasang, o'shani buyuk umoningga dohil etgaysan. Kimni istasang, o'shani qadimiy ismingni bilish baxtiga sazovor etgaysan. Na samovotda, na zaminda sening amri irodating bajo bo'lishiga qarshilik eta bilguvchi yo'qdir. Sen o'z mahluqotingni mangu boshqarursan. Barcha yaralganlarga o'z hukmi farmoningni abadiy barqaror qilursan. Sendan o'zga qudratli, ulug'vor, qodir, bilguvchi iloh yo'qdir. Yo Parvardigor, o'z bandalaring yuzini yoritgin. Ular seni ko'ra bilsinlar. Qalblarini pok ayla. Toki samoviy marhamating saroyiga iltijo etsinlar. Hamda sening elching va mohiyating chirog'ini tanib yetsinlar. Dar haqiqat, sen barcha olamlar tangrisidirsan. Sendan o'zga intihosiz, qahhor iloh yo'qdir.